Mavzudan uzoqlaşmaymiz. Haydovchilardan ham, yo'lovchilardan ham talab qilingan narsa bitta. Belgilangan yo'l harakati qoidalariga amal qilish. Aks holda avtohalokatlar soni ortaveradi. Andijonda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari tashkil etildi. Hozir shu haqda. Avtomashina boshqaruvida e'tiborsizlikka yo'l qo'yib bo'lmaydi. Diqqatni jamlay olmas ekansiz, noxush hodisalar yuz beraveradi. Lacetti haydovchisi ham piyodani ko'rmay qolishi oqibatida bir inson hayotiga nuqta qo'yishiga sababchi bo'lardi. Lekin hozirda piyoda og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonada. Marhamatdan Andijonga yo'lga chiqib ketayotganda yo'lda piyodalar o'tish yo'lakchasidan bir qiz yurib chiqib olgani uchun borib urdim. Olib borilgan surishtiruvlar davomida shu narsa aniqlandiki, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda yo'l belgilari, yo'l chiziqlari, harakatni tashkil qiluvchi barcha elementlar mavjud. Yo'l quruq holatda, hech qanaqa haydovchiga qiyinchilik tug'diradigan yoki yo'l transport hodisasi keltirib chiqaradigan omillar yo'q u joyda. Faqatgina shu haydovchini hushyorligini oshirmaganligi, yo'l harakati qoidalariga bepisand lik bilan yondoshishi oqibatida ushbu yo'l transport hodisasi yuzaga kelgan. Piyoda bilan bog'liq yo'l transport hodisasi yo'l chetidagi avtobekatda o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga muhrlanib qolgan. Ushbu olingan tasvirlar asosida yo'l transport hodisasi kelib rasmiylashtirildi hamda hozirgi kunda Andijon tumani Ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi xodimlari tomonidan holat yuzasidan tergov qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Mana shunday hodisalardan haydovchilarni ogohlantirish, tartibsiz haydovchilarga chora ko'rish, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash kabi bir qator chora-tadbirlarni amalga oshirish maqsadida reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Reyd tadbirlarida 2670 ta yo'l harakati qoidabuzarlari aniqlangan. Shundan 1108 tasi qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni tashkil etadi. 766 ta transport vositalari vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirilgan. Reyd davomida davlat raqami belgisiz harakatlangan avtomobil to'xtatilgan. U o'z boshumchalik bilan davlat raqami belgisiz yechim harakatlanganligi aniqlanib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqargan haydovchiga ham chora ko'rildi. Yana bir qoidabuzar esa avtomobilni mast holatda boshqargan. Piyodalar bilan bog'liq, haydovchilar bilan bog'liq huquqbuzarlik, yo'l harakati qoidalarini buzish holatlarini aniqlash bo'yicha nazorat tadbirlari o'tkazilyapti. Buni o'tkazishdan asosiy maqsad bu kabi ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish hamda fuqarolar osoyishtaligini ta'minlash ko'zda tutilgan. Barcha harakat qatnashchilaridan oylikda faol qatnashib, yo'l harakati qoidalariga hamda harakatlanish madaniyatiga amal qilgan holda yo'llarda harakatlanishlarini so'raymiz. Bir kunning o'zida shunday qoidabuzarlar soni 487 taga yetgan. 268 tasi qo'pol turdagi qoidabuzarliklar. Transport vositasini mast holatda boshqarish, hujjatsiz boshqaruvni amalga oshirish, odam tashish qoidasini buzish, svetoforning taqiqlovchi chirog'ida harakatlanish kabi qoidabuzarliklar soni ko'p qayd etilgan. Kimlar uchundir bu arzimas oddiy qoidabuzarliklardir, biroq mana shunday holatlar inson hayotiga xavf solishi mumkin. Shu sababli maxsus reyd tadbirlari esa davom etadi. Gulzira Rustamova, Nasibilla Turjonov. Zamon informatsion dasturi uchun.